На, у меня сейчас начал хоп записи. Еще нормально. Хоп, записи бірінші қысмына көрген бұсез, үштірек еткен бұсез. Бірінші қысмына қалы монтаж қығанымыз жоқ, чүнкі кесіліш керек бұген гәплер бар, о ашықчасы ашылып кеткен гәплер бар, ұшыларды кесіп-кесіп. Фақат малуматларды қалдырып, YouTube каналыға жойлаймыз деп тұрыпмыз. Айнан эфирді өзіз болышыз, ана ұшы назик жойларын ешчізге сабап болады. Хоп, демек біз мазохизм хақыда гапірдік. Мазохизм бұл қиналып маза қылушылар. Сізді сауал тұғылышып мүмкін, яки бүгін бірінші марта қатнашы өткен болышыз мүмкін бұл эфирге. Еслатып өтаман, демек бұл оңли равышты кетмейді, мазохизм, яғни оңсыз равышты кетеді. Яғни әңілемеген халатты қиынақларға өзіні солады инсан. Әңілемеген халатты. Оңли равышты өзі барып, әтейлеп, мені ұр, мені қина, мені тақырлады мейді. Бәлкі оңсыз равышты, психоанализді бұны оңсыз коммуникация дейді. Яғни оңсыз равышты гәпләшіш түрі қысапланады. Хоп, мазохизмді, демек, үш қыл көрініші барлығына қазір экранды оқиды, сіләге көрсатып кетемен бір ола. Әгер овазым ештілмәсі, үзіліп қаса, ұзақ кез барасыла, чатта қарап тұрамам мен. Chatda hammasi ko'rinib turadi menga. Yozvorasizlar. Demak, biz aynan bu kursni maqsadi aholini savodxonligini oshirish. Xo'p, mazoxizmni demak, uch xil ko'rinishi borligini gaplashdik biz. Xo'p, demak, o'tgan darsimizda nimani gaplashdik? Mazohist kim? Ya'ni qiynaluvchi kim? Qiynalib maza qiluvchi odam kim? Uni portreti qanaqa? Mazohizmni shakllanib kelish sabablarini endi gaplashamiz. Mazohist bilan muloqot qilish usullari va mazohist xulqidan qutulish yo'llari haqida bugun gaplashamiz. Demak, o'tgan safar aynan mana shu mazohizm bu ongda siqilish, ongda azob chekish, ham ruhiy ham jismoniy azoblanish azoblanuvchini mazohist deyiladi. Xo'p, mazohizmni uch xil ko'rinishi borligini aytdik. Demak, jismoniy ko'rinishi bor. Jismoniy ko'rinishida urish, tepish, tanaga zarar yetkazdirish. Bu nafaqat boshqa shaxs tomonidan, balki mazohistlarda jismoniy zo'ravonlikni o'ziga nisbatan o'zi ham qiladi. O'zini o'zi jarohatlaydi, o'zini o'zi kesishi mumkin, o'zini o'zi urishi mumkin, hatto buni nima deydi, chimchilashi mumkin. E'tibor bergan bo'lsalaring, odamlarda, ba'zi odamlarda ongsiz ravishda xatti-harakatlari bor. Qo'lini tishlaydi, tishlab mamnaq qilib o'tiradi, yoki terisini yulib o'tiradi mamnaq qilib, yoki chimchilab o'tiradi, ko'chirib o'tiradi, yoki birorta yuzidagi birorta nimadir chiqqan bo'lsa uzib o'tiradi mamnaq qilib. Bu ham jismoniy mazohizmni bir ko'rinishi hisoblanadi. Tiladi, chimchilaydi o'zini o'zi, sochini yuladi. Ba'zi insonlar bor, mana shunaqa qilib sochini yulib o'tiradi. Normal holatda, hech narsa bo'lmaganda, mana shu yuzi sochini yulishi mumkin, yuzini yulishi mumkin. Demak, tinmay tishlashi mumkin, qo'lini tishlaydi. Yana boshqa narsalarni tishlashi mumkin. Tishlashga ehtiyoj oshishi mumkin. Jismoniy ko'rinishi bu. Mazohizmda. Endi psixik ko'rinishi ham bor. Psixik ko'rinishida tahqirlash ko'rinishida ko'radi. Ya'ni ikkita inson bir-biri bilan muloqotga kirishgan vaqtda
tahqirlaydi, nafsoniyatiga tegadi, shaxsiyatiga tegadi, qadrsizlaydi, yerga uradi, odam sifatida inobatga olmaydi. Xo'p, chatga qarab-qarab turaman, bemalol yozib qo'ysalar ham bo'ladi. Savollaringiz bo'lsa, nimani oxirida, mavzuni oxirida savollarga javob berib ketaman inshaalloh. Xo'p, demak, psixik ko'rinishida azob chekadi, qiynaladi, nimalardir o'ylab topadi, o'ylab topib ham qiynaladi. Birovni kallasiga kirib olib ham o'ylaydi. Misol uchun ikkita odam gaplashib turibdi. Meni bu shunaqa deb o'ylayotgan bo'lsa kerak dedi. Deb ham qiynaladi. Psixik ko'rinishida. So'ramaydi, to'xta, ey o'rtoq yo palonchi, sen men haqimda nima deb o'ylading? Mana shu xatti-harakatimdan nimani tushunding yoki nimani o'ylading deb muloqotga kirishmaydi, balki birovni kallasiga kirib olib, o'ylab ham qiynalaveradi. Nima dedi ekan men haqimda? Men haqimda nimani o'yladi ekan? Men haqimda mamnaqa dedim ekan, bunaqa dedim ekan. O'ylab ham qiynalaveradi. Bu ham mazoxizmning bir ko'rinishi. Ja bo'lmasa, odamlarni kallasiga kirib o'ylamaydigan bo'lsa, qiyinroq vazifalarni bo'yniga ham olishi mumkin. Men o'zim qilaman, xavotir olmang. Men o'zim uddalayman, siz xavotir olmang deb o'zini imkoniyatidan tashqari vazifalarni ham bo'yniga oladi, uni amalga oshira olmasdan ham qiynalish ehtimoli bor. Bu psixik mazoxizmni psixik ko'rinishi edi. Endi seksual ko'rinishi ham bor. Demak, seksual ko'rinishlari bu perversiyalar ustiga, ya'ni jinsiy buzuqlik ustiga tushadi. Endi bu narsa bolalikdan shakllanib kelgan jarayon. Jinsiy munosabatda qiyinroq dedi, nima dedi? Tahqirlash, azob berish, urish shu orqali muloqotga kirishadi. Bu seksual ko'rinishi. Endi yengil tabiat ayollarni oladigan bo'lsak ham, bu ham seksual mazoxizmning bir ko'rinishi. Ya'ni har xil erkaklarni qabul qilish, har xil erkaklar bilan muloqotga kirish bu ham seksual mazoxizmning bir ko'rinishi hisoblanadi. Demak, mana shu uchala xili ham bor insonda. O'zi mazoxizmni, demak, kelib chiqish sabablari, yo'q, mazoxistik xulq haqida gaplashaylik avval. Demak, tashqi xulqi tobiiy bo'ladi. Demak, tobiiy deganda insonlarga nisbatan kimgadir tobiiylikni namoyon qiladi. Xo'p, nima uchun tobiiy bo'ladi bular? Buni aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Psixanalizga ko'ra, dastlab sadomazoxizmni Freud to'liqroq ochib berishga harakat qiladi. Sadomazoxizm bu sadist bilan mazoxist, ya'ni qiynaluvchi bilan qiynovchi, mazoxist qiynaluvchi, sadist qiynovchi. Mana shu xulq-atvorni ochib berishga harakat qiladi. Demak, mazoxizm haqida bugun to'xtalib o'tadigan bo'lsak, sadist haqida keyinroq. Ikkalasi boshqa-boshqa tushuncha bo'lsa ham, ya'ni qiynovchi bilan qiynaluvchi umuman boshqa-boshqa tushuncha bo'lsa ham, har doim ikkalasi parallel ravishda yonma-yon keladi. Ikkalasi doimo birga bo'ladi. Ya'ni qachonki sadist bor, mazoxist bor. Mazoxist bor, sadist bor. Va ikkalasi o'xshash holatga tushadi. Ya'ni sadist qachondir mazoxist bo'lishi mumkin, mazoxist yana qachondir sadist bo'lishi mumkin. Bu bolalikdan shakllanib keladigan jarayon sifatida ko'radi psixanalizda. Xo'p, ya'ni endi buni psixanalitiklar, psixanalizni o'qiganlar bilishi mumkin. Birov to'xtalib o'tib ketaman. Agar chuqurroq kiradigan bo'lsa, katta mavzu bo'ladi. Psixanalizda martido bilan libido degan tushuncha bor. Aynan mana shu martido bu o'limga intilish, libido bu ishtiyoq, hayotda yashashga ishtiyoq.
mana shu ikkalasi parallel ravishda qo'shilganda, ya'ni inson psixikasida martido bilan libido qo'shilgan vaqtda va agar insonni o'ziga qaratilgan bo'lsa, mazoxist bo'ladi. Agar tashqi tomonga qaratilgan bo'lsa, sadist bo'ladi, ya'ni qiynovchi bo'ladi. Demak, ikkalasini kelib chiqish joyi bitta joy psixikada va agar u tobe shaxs bo'lsa, o'ziga qaratadi. Yana ham tushunarliroq qilishim uchun sizlarga misollar bilan keltirishim kerak. Aytaylik, yosh bola u onaga, otaga tobe dastlab, xo'p, ona ehtiyoji bor, nimadir. E'tibor bersangiz, yosh bola nima qiladi? Nima ko'rib qolsa, nima yoqsa o'shanga egalik qilish ishtiyoqi bo'ladi. O'sha meniki bo'lsin deb oladi. Va unga intilish jarayonida to'siqni kim qo'yadi? Aksariyat hollarda onasi qo'yadi. Tegimma, qo'y, kerak emas deb bolani nima qiladi? Ehtiyojini qondirmaslikka harakat qiladi. Endi u bola uning sog'ligiga zarar bo'lishi mumkin. Uni inobatga olmaydi, bola o'shanga egalik qilishga harakat qiladi. Lekin ona bunga to'sqinlik qiladi. Mana shunday vaqtda ishtiyoq bo'lyapti egalik qilish. Shu bilan birgalikda jahli chiqyapti onasiga nisbatan. Nimaga meni bu mazadan, xursandchilikdan to'sting? Va ikkala martido bilan libido aralashyapti. Ana shu vaqtda bola onasiga jahl qila olmaydi. Jahlini chiqara olmaydi. Nimaga? Chunki bola baribir tobe bo'ladi ota-onasiga. Ehtiyoji bor onasiga. Chunki onasi uni yediradi, ichiradi, kiyintiradi, xavfsizligini ta'minlab beradi dastlabki yillarida. Va uzviy ona bilan bola bir-biri bilan bog'liq. Demak, bola mana shu xohishini ifoda etib bera olmaganda va o'sha narsaga erisha olmaganda ham jahli chiqadi, ham unga intilish bo'ladi, o'sha nimadir narsaga intilish bo'ladi. Mana shu vaqtda ehtiyojini qondira olmagan bola nima qiladi? O'zini o'zi jazolashga kiradi. O'zini o'zi jazolaydi. Yig'lab yerga yotib olib injiqlik qilib tanasini o'zi uradi yoki yerga otib o'zini yerga yiqilib uradi. Ko'rganmisizlar yosh bolalarda mana shunaqa holat bo'lishini? Ha, bo'lishi mumkin. Ikkitasi birdaniga bir insonda bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Yosh bolalarda mana shunday holatni ko'rganmisiz? Ya'ni ehtiyojini qondira olmagan vaqtda o'zini yerga urib yotib yig'laydi yoki jahl qilib o'zini tashamoqchi bo'ladi, yiqilmoqchi bo'ladi. Ana shunday bolalarda mazoxizmni bir ko'rinishi, ya'ni o'ziga qaratilyapti jahl, g'azab. Agar tashqi tomonga qaratilganda edi, u sadistga aylanishi, qiynovchiga aylanish ehtimoli bor. Lekin bu bolalik pozitsiyasida, lekin bola katta bo'lgan sari, kuchga to'lgani sari o'sha g'azab bor, mazoxistik bor va parallel ravishda o'sha mazoxizm agar yonida mazoxist, ya'ni qiynaluvchisi bo'ladigan bo'lsa, sadistik xulq-atvori shakllanishni boshlaydi. Ya'ni shakllanish emas, uyg'onishni boshlaydi deganimiz to'g'riroq bo'ladi. Ya'ni u qiynab mazza qiladi. Endi bu yerda uning uchun mazoxist bo'lish kerak oldida. Mazoxistlar har doim o'zini sadistlarini topadi. Sadistlar esa mazoxistlarini topadi. Ularni programmasi bir-birini o'qiydi va bir-biriga mos tushadi. Bunday qaraydida, anu qanaqadir do'qiladigan, baqiribroq gapiradigan bo'lsa, anu mazoxistga "Vau" dedi, "Qaq razda, menga shunaqa narsa kerak." Ya'ni bu jarayon ongli jarayon emas, ongsiz ravishda ketadigan jarayon hisoblanadi. Xo'p, demak, ichkarida g'azab bor, tashqarida esa tobelik bor xulqida. Demak, hozir bolani tushuntirib berganim uchun tushundingiz degan umiddaman. Va shu bilan birgalikda aynan mazoxizmni kelib chiqishi, sadistik xulq-atvorni kelib chiqishiga nimani
psixanalitiklar, sotsiologlar tajribalar olib borishgan va aynan aytadiki, insonda deydi o'sha tobe bo'lishga va mashaqqat chekish instinkti borligi haqida aytyapti. Ya'ni har bitta insonda instinkt, bilasizlar nima? Bu tub o'ziga xoslik deydimi? Tub o'ziga xoslik bor deydi. Hozir ozodlikdan qochish Erix Fromm kitobida mana shunga to'xtalib o'tyapti. Ya'ni insonda o'zidan tobe bo'lishga intilish bor. Keyin men o'ylab ko'rdim, aynan mana shu tobe bo'lish ehtimol, agar diniy tomondan qaraydigan bo'lsak, yaratuvchiga nisbatan tobelik, bo'ysunish bor ekanu, ya'ni asl fitratda bor, instinktiv ravishda bor. Faqat bu instinktiv ravishdagi bo'layotgan jarayonlarni ongsiz ravishda biz insonlarga ko'chiramiz va insonlardagi munosabatlarda yo qiynovchiga yo qiynaluvchiga aylanib qolar ekanmiz. Qachonki ongsiz ravishda bo'lsa, buni ongli ravishdagi holatga ko'chirish kerak bo'ladi. Ya'ni munosabatlardagi tobelik. O'zi mazoxizm munosabatlardagi tobelik natijasida yuzaga keladi. Mazoxistni xulqi xo'p o'zligidan qutulish, ya'ni o'zini boricha, ya'ni o'ziga nisbatan noto'liq bo'lgan fikrlarni shakllanishi natijasida yuzaga keladi. Ya'ni aytaylik, o'ziga past baho berish, o'zini kamsitish, o'zini noloyiq deb bilish, o'zini keraksizdek, ahamiyatsizdek his qilishlar ustiga tushadi. Endi bu bolalikdan shakllanib keladi. Ya'ni bizni har bitta hozirgi xulq-atvorimiz, hozirgi programmalarimiz bu o'zicha shakllanib qoladigan jarayon emas, balki bu bolalikdan shakllanib keladigan jarayon. Va mana shunday o'zini kamsitilgan his qilgan bolani, o'zini keraksizdek his qilgan bolalarda kuzatiladigan jarayon o'zini menligidan qutulish va tobelikni kimgadir topshirish orqali yuzaga keladi mazoxizm. Xo'p, demak, mazoxistda energiya tanqisligi bo'ladi. Nimaga energiya tanqisligi bo'ladi? Chunki u birovni kallasiga kirib o'ylaydi. O'zini hayotini o'zi yashash o'rniga birovlar uchun yashaydi. O'zini qurbonlikka keltiradi. Dastlab ota-onasi uchun yashagan bo'lsa, undan keyin turmushga chiqqana yoki uylangandan keyin ayoli uchun yashaydi. Undan keyin farzandlari uchun yashaydi. O'zim nima, qanaqa hayot xohlayman, nima xohlayotganim o'zi deb tahlilam qilib ko'rmaydi, o'ylab ham ko'rmaydi. Va mana shu munosabatlariga nisbatan tobelik uni o'sha quvvatini yetishmasligi, energiyasini tanqisligi bilan uzviy bog'lanadi. Inson o'zi jismoniy mehnatdan ko'ra psixik mehnatda ko'proq quvvatini yo'qotadi. Hech e'tibor berganmisiz? Agar siz ertalabdan kechgacha yer chopsangiz ham uncha ko'p ham charchamaysiz. Lekin bir soat kitob o'qisangiz, yo bir soat tahlil qilsangiz, yoki bir soat nimanidir o'ylab o'tirsangiz, bu yerda o'ylash bilan xayol surishni farqi bor qizlar, yigitlar. Demak, men xayol surishni nazarda tutmayapman, aynan o'ylashni nazarda tutyapman. O'ylab o'tirsangiz, unda o'zingizda charchoqni his qilasiz. Mazoxistik xulqda ham ko'proq boshqa birovlarni o'ylaydi. O'zini hayotini tahlil qilish, o'zini holatini tahlil qilishdan ko'ra atrof olam, butun dunyoni o'ylashi mumkin. Endi xo'p, bu yerda bitta misol kelib qoldi hozir xayolimga deb turibsan. Gitler sadist, aholi mazoxist bo'lgan. Ya'ni aynan Gitler 2. jahon urushi davrida, 1. jahon urushida Gitler piyoda askar bo'lib xizmat qilgan, 2. jahon urushida esa u aynan kansler bo'lgan, Germaniyani butun fashistik partiyani boshqarib
butun dunyoga egalik qilish uchun harakat qilgan edi. Va aynan ozodlikdan qochish erix forumi kitobida mana shunga ham to'xtalib o'tganda insonlarda o'zi mazoxizmga ishtiyoq oshgan, o'shanga shunga o'xshash rahbar keladi. Endi bu etnopsixologiya, ya'ni ko'p odamni tarixiy psixologiyasi, xalqlarni psixologiyasi, insonlarda umumiy ravishda qiynalishga ehtiyoj tug'ilganida sadist boshliq keladi, ya'ni qiynovchi boshliq keladi. Va ular aynan saylayotganda, tanlov qilayotganda o'sha sadistikka moyil bo'lgan, qiynashga moyil bo'lgan insonni tanlashadi. Endi insonni programmasi, insonni ongi juda murakkab narsada, buni oson o'ylamasligimiz kerak. Juda bir murakkab. Har qanday kompyuter ham dam olib qoladigan programma insonni miyasi. Mazoxizmni aynan natijada bilmang, ya'ni inson demak qiynalishga harakat qilar ekanda deb o'ylamang, balki uni maqsadi bor. Boshqa maqsad bor. Bu vosita sifatida nima qilib beradi xolos. Mazoxizm vosita bo'lib beradi xolos. Asl maqsadi boshqa joyda turibdi. Endi u chuqurroq. O'zligidan yo'qotish, o'zligidan qutulish, aynan mas'uliyatdan qochish, menligidan mosuvo bo'lishga qaratiladi. Endi buni hozir aynan chuqurroq kiradigan bo'lsam, bitta ikkita leksiya yetmasligi mumkin, o'shaning uchun chuqurroq kirmayman. Demak, mazoxizm bu vosita bo'ladi xolos. Lekin inson aynan mana shu vositadan foydalanganligi uchun juda ham ko'p ham jismoniy, ham psixik, ham axloqiy qiyinchiliklarni boshidan o'tkazadi. Demak, mazoxistlar o'zini e'tirof eta olmaydi, o'zini ayblash istagi paydo bo'ladi, loyiqmaslik hissi bo'ladi. Ya'ni e'tirof etilishi mumkin bo'lgan joyda ham, ya'ni maqtash, haqqoniy maqtash mumkin bo'lgan joyda ham o'sha maqtovni o'ziga qabul qila olmaydi. Yo, men bunga noloyiqman deb qarashi mumkin. Demak, ularda doimiy shikoyatlarni ko'rishimiz mumkin, doim noliydi. Unga nimadir yetmaydigan bo'ladi, doimiy nolish. Endi mazoxistni shunaqa narsasi borki, shikoyat qiladi, noliydi, lekin o'sha botqog'idan chiqishni ham istamaydi. Uni asosiy maqsadi nolish xolos. U yordam so'rab, haqiqatan ham o'sha vaziyatidan chiqmoqchi emas, balki u shunchaki shikoyat qilib nolib, odamlarni rahmini keltirib, mazza qilyapti xolos. Bu yoqmaganda edi, mana shunday sadomazoxistik munosabatlar yoqmaganda edi, o'rindan turardi, aynan mana shuni kesardi, nima deydi, munosabatni hal qilishi mumkin edi. Endi misol uchun, endi bolam uchun yashayapman, mana ajrashmayman, ayol larda ko'p kuzatamiz. Chidadim men. Erim yaxshi bo'lib qolishi uchun chidadim. Urishiga, tahqirlashiga rozi bo'ldim. Nimaga? Chunki farzandlarim bor edi. Farzandlarimni otasiz qoldirmay dedim. Yoki yana boshqa narsa deb bahona qilishadi. Aslida bu bahona. Lekin uni tagida o'sha mazoxistik, sadomazoxistik munosabatlar yotgan bo'ladi. Bolalariga deb qaraganda otasi yo'q degan ma'qulroq yoki otang bilan ajrashganman degan ma'qulroq er xotinni urush janjalini, bir-birini tahqirlashini, bir-birini urishini ko'rgandan ko'ra otang yo'q degan ma'qulroq. Nimaga? Chunki er xotin urushadi, bolani tanasi ko'karadi. Er xotin janjallashishi mumkin. Tahqirlash mumkin bir-birini, lekin bu narsani bolani tanasida namoyon bo'ladi. U ham psixik bo'lishi mumkin, ham xo'p jismoniy bo'lishi mumkin. Mana shu konsultatsiyamga kelgan ko'pchilik insonlarda, ko'pchiligida
Aynan bolaligidagi er-xotinni janjallaridagi o'zini aybdor his qilishlari ana shu ko'karishni natijasi deyishimiz mumkin. Ya'ni o'sha vaqtda bola ota-ona e'tibor bermagan, bolada psixik narushenialar ketgan, tasavvur bilan bog'liq, idrok bilan bog'liq nima deydi, og'ishlar yuzaga kelgan. Endi bu holat 30'ga kirganda, 40'ga kirganda, munosabatlarga kelganda o'z holatni ko'rsatib turibdi. Er-xotin munosabatida, atrof bilan bo'layotgan munosabatlarida o'z izini ko'rsatyapti endi. Xo'p, agressiya o'rniga provokatsion xulq-atvor namoyon qiladi, ya'ni kaltaksirash, hozir aytdim-ku, ya'ni bola jahli chiqadi, g'azablanadi, lekin u g'azabini ifoda etib berolmaganda nima qiladi? O'zini o'zi uradi, o'zini o'zi tishlaydi. Xuddi shu xulq-atvorni bolaligida qilgan inson katta bo'lganda ham qilish ehtimoli yuqori. Unda psixikada shunaqaki neyronlarda dominantligi degan narsa bor. Inson bir va bir necha marta qaytarilgan, ko'rilgan holat psixikada dominantligi oshib ketadi. Ya'ni o'sha neyron dominant bo'ladi va insonda o'shanga dominantlikni o'zida bu xulq-atvorni qaytarish, takrorlashga ishtiyoq paydo bo'ladi. Ya'ni odat tusiga kirib qoladi-da, odatiy bo'lib qoladi. Aynan konsultatsiyalarimda, terapiyalarda nimani guvohi bo'ldim? Anu eri xotinni urishini uzviy kuzatgan bolalarda qanaqadir lomka tutishi, ya'ni emotsional nimadir yetishmovchilik kuzatiladi. Ya'ni u o'zini hayotida hammasi xotirjam, yaxshi, sokin bo'lganda qanaqadir xavotiri oshib boraveradi. Nimadir bo'lish kerak-u, hammasi pachava bo'lish kerakdek tutaveradi o'zini. Lekin aksariyat hollarda bu o'shani ildiz o'sha bolalik holatida turganini ko'pincha insonlar anglamasligi mumkin. Nimagadir xavotirlanayapman, nimagadir qo'rqayapman, nimadir bo'lyapti, qanaqadir nimadir yetishmayotgandek bo'lyapti dedi. Lekin o'sha vaqti xuddi sigaret chekkan odam chekmay qo'ysa qanaqa lomka tutadi, ichib yurgan odam ichmay qo'ysa qanaqa lomka tutadi, yoki narkoman odam chekishni tashlaysa qanaqa lomka tutadi. Emotsional to'qnashuvlar ham insonda psixikasida ana shunday lomkani tushishiga sabab bo'ladi. Ya'ni o'shanday qiyinchiliklarga xumori tutadida, xullas mana shu kaltaksirab turish holati kuzatiladi. U kaltaksirab turishda farqi yo'q, jismoniy bo'ladimi, tahqirlar ustiga bo'ladimi, ahamiyati yo'q. U bir-birini almashtirib turaveradi. Bir holatni ikkinchi holatga almashtirib turaveradi. Xo'p, sizni yaxshi ko'raman opcha, bergan bilimlaringiz uchun rahmat. Sizga ham rahmat. Efir qotib qopti. İyi, mana shuni aytib turinglarda. Ha, xuddi shunday tochkaga urdingiz. Efir yaxshimi? Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Yaxshi ko'rinyaptimi? Ha, rahmat. Demak, efir yaxshi ekan. Xo'p. Harakat erkinligi mavjud emas. Nimaga shu tut tut degan ovoz chiqyapti? Hayronman-da, qanaqadir signal bor efir. U qayerdan kelib chiqyapti ekan? Tushunolmadim. U ya telefonim yonida turgani uchun shunaqa bo'lyaptimi? Uzoqroq qo'ysam-chi? Baribir bor. Sifatda holatiga baribir zarar yetkazadi bu holat.
hozir tugabdi shekilli. Tut tut degan ovozlar. Assalomu alaykum, yaxshi bo'lsangizmi? Yo, Vaalaykum hozir assalom. to'xtadi. Signal bo'lib Efirda qoldi. o'tirib turibdi. O'zim ham efirda o'tirishim kerak ekan. Xo'p, davom ettiramiz. Yozib qo'yaverasizlar. Bir narsani so'ray, qizlar, yigitlar. Ovozim yaxshi eshitilyapti. Ovoz Lekin yaxshi. tushuntira olyapmanmikanda? Judayam zo'r tushuntiryapsiz. Endi Shohsapa, siz tushunasiz. Endi 4 oydan beri 4 oy emas, undan ham oldin boshlagansiz siz. Boshqalar qanday eshityapti-da, qanaqa tushunyapti-da? Yozvaringlar qizlar, yigitlar tushunayotgan bo'lsalaring. Xo'p. Agar mana shu tushuntirib berishimda nimagadir ko'proq terminlariga urg'u qo'yibyapman. O'sha qaysidir terminlarga tushunmay qolsangiz yoki qaysidir joyiga tushunmay qolsangiz yozvarsangiz, yana ham to'liqroq tushuntirishga, kengroq ochib berishga harakat qilaman. Xo'p, men sizni 2 oydan beri kuzatyapman. Rahmat. Tushunyapman, rahmat. Demak, tushuntira olayotgan bo'lsam xursandman. Demak, harakat erkinligi mavjud emas. Demak, tobe shaxsda nima qiladi? O'zi qaror qabul qilishga qiynaladi. Har doim kimdir u uchun qaror qabul qilish kerak. Chunki o'zini mas'uliyati o'zini bo'ynida emas. Ya'ni o'zi turmushga chiqmoqchi bo'lsa ham nima deysan ey, o'rtog'idan so'raydi. Nima deysan ey, turmushga chiqaymikan, chiqmaydimikan? Mana bolaga tegaymi, tegmaymi? Bu seni hayoting, bu seni yo'ling. Nima qilasan undan so'ra. Yoki nimadir olish, ro'zg'origa nimadir olmoqchi bo'lsa ham, aytaylik, nimadir bo'lsa, katta narsa bo'ladimi, kichkina narsa bo'ladimi? Nima qilay ekan, olaymikan, olmaymikan? Kerakmi? Ehtiyojing bormi? Shu narsaga bor, ol. Imkoniyating bormi? Puling bormi? Nima qilasan maslahatlashib bor, ol. Endi bu yerda erkin harakat qilmaydi, kimdir uni chizig'ini chizib berish kerak. Mana yerdan yurasan, mana bu yerdan o'tasan, buni qilasan deb chizib berish kerak. Juda ham qiynaladi qarorlar qabul qilishga, erkin harakat qilishga. Nimaga qiynaladi? Agar erkin harakat qiladigan bo'lsa, javobgarlik uni bo'ynida bo'ladi. U javob beradi o'sha xatti-harakatlardan. Kimdandir so'rasa nima bo'ladi? Paloncha aytdi, o'sha uchun qildim dedi. Ya'ni mas'uliyat o'zini bo'ynida bo'lmaydi, kimnidir bo'ynida bo'ladi. O'sha aytgani uchun shu qarorni qabul qildim, paloncha aytgani uchun shuna qiluvdim deb, ana jindek bo'lsa ham vaziyat og'irroq vaziyatda yengilroq his qiladi. Ya'ni men qaror qabul qilmadim, yaxshi hamki men emas ekanman, palonchini gapiga kirib mana shunaqa nima deydi, bu og'ir holatga tushib o'tiribman dedi. Va shu bilan birgalikda yana nima qiladi, o'sha maslahat bergan odamni, yo'l yo'riq ko'rsatgan odamni maslahati o'xshamaganda nafratlanishi ham mumkin, yomon ko'rib qolishi ham mumkin. Bir kun nima bo'lganda sovchilikka borishimiz kerak. Qizlar aytinglar deb, voy, bittasi aytyapti, voy, o'rtaga tushishga qo'rqaman, voy, yomon narsada o'rtaga tushish dedi. Sizga o'rtaga tushing deyotganimiz yo'q. Siz yaxshiroq qizlar bo'lsa taklif qiling desam, uy taklif qilsam o'shanga uylansa keyin biror narsa bo'lsa-chi? Oy, kuyovni kallasi yo'qmi mana bu yerda? Siz ko'rsatganingizga ha deb ketavermaydi. U kuyov ham nima qiladi? Ko'radi, gaplashib ko'radi. Yo'qsa, bir-biriga tushsa, keyin uylanadi. Palonchi bizni o'rtamizda turganida bo'lmaydi desam, keyin voy, bittasiga kelin top berib paroga qoluvdim-da men deb eski o'zini og'riqlari, tajribasidagi og'riqlari uyg'onib ketdi. Ha, mana shunaqa kimgadir javobgarlikni topshirish ishtiyoqi ham bo'lishi mumkin.
Endi demak ongli yoqishga harakat qiladi, ongsiz ravishda nafratlanadi. Demak xatti harakatlarida nima deyishimiz mumkin? Muttasib deyishimiz mumkinmi? Ya'ni tashqarida xulqida, ya'ni xulq o'zini tutishida yoqishga harakat qiladi. Men sizni hurmat qilaman, juda ham yaxshi ko'raman, bunaqa bunaqa deyishi mumkin, lekin ichkarida ongsiz ravishda undan nafratlanishi, yomon ko'rishi, g'azablanishi ham ehtimoli bor. Demak, mazohist insonlar bir kuni bugungi kuni bilan yashamaydi, balki ertangi kun bilan yashaydi. Ertaga hammasi yaxshi bo'lib ketadi, ertani kutaylik bir gap bo'ladi deb ertangi kun bilan yashaydi. Xo'p, o'z-o'zini jarohatlash istagi haqida gaplashdik. Takabbur bo'ladi, mukofot kutadi, ya'ni xatti-harakatlarini natijasida nimadir mukofot kutadi. Ya'ni palonchiga yaxshilik qildim, bu yaratuvchi uchun, Alloh uchun emasda, ya'ni yaxshilik qilish meni vazifam sifatida emasda, balki ana yaxshilik qildim, palonchiga pul berdim, mana shu meni yaxshi ko'rsin. Shu meni tan olsin bilan bo'ladi. Doimiy xatti-harakatlarining tagida mukofot kutishga intilish bo'ladi. Ya'ni nimadir rag'bat bo'lar, yo meni tan oladi, yo meni yaxshi ko'radi, yoki meni e'tirof etadi bilan xatti-harakat bo'ladi. Tabiiyki, u kutgan narsa bo'lmasligi mumkin. O'shaning uchun ham dinda yaxshilik qilishni iloji boricha yashirin qilishga harakat qiladi. Ya'ni o'ng qo'ling berganini chap qo'ling bilmasin. Ya'ni sen kimgadir yaxshilik qilyapsan, bir tomoning ko'rmagani ham ma'qul, bilmagani ham ma'qul. Agar biladigan bo'lsa nima bo'ladi? Uyg'onishi mumkin. Men palonchiga yaxshilik qilganman, shu meni yaxshi e'tirof etarmikan, meni yaxshi ko'rarmikan, yoki men shunga shuncha qilib o'tkazib qo'yganman, buni biladim, bilmaydim. Yoki o'sha odam nimadir qilsa, bilmasa ekan nonko'r deb e'tirof etishi ham mumkin, eslashi mumkin. O'shaning uchun ham yaxshilik qilganingizda nomsiz, bilmayman kimga qilasiz, berib qo'ying ehtiyojmandlarga deb berib qo'ysangiz, tanimaysiz, bilmaysiz, sizga shapaloq tortib olsa ham, senga men ehson qiluvdim, sen nobakar bilmading demaysiz-da. Alloh yo'liga, Xudo yo'liga ketaveradi bu. Bilib turib qilsangiz, uni tegida kutuv bo'lish ehtimoli bor. Shunga yaxshilik qilyapman, mana shu nonko'r bilmading. Ya'ni nima ham boru? Rivoyatlarmi? Kimgadir yaxshilik qiladi, qiladi. Aynan yaxshi ko'rgan shogirdim mamnaqa bo'ldi deydi. Aynan yaxshi ko'rgan odamim meni podvodit qildi, ya'ni nimamga tegdi, og'riq berdi menga. Dedi, chunki og'riq beradi nimaga? Chunki uni ongsiz ravishda ichida kutuvlari bor. Mana shunga mana men fidoi bo'lyapman, yaxshi bo'lyapman, yaxshi harakat qilyapman. Endi bu meni yaxshi ko'rish kerak. Bu endi meni hech qachon tashab ketmaydi. Endi bu meni doim e'tirof etadi degan kutuvlari bor. O'shanisi keyin og'ir keladi insonga. Xo'p. Chora haqida gaplashaylik, opcha, yanagi efirda nevroz va unga chora haqida gaplashaylik. Ha, yanagisida bo'lishi mumkin. Xo'p, demak, chidashga moyil, lekin sabrsiz. Xo'p, bu yerda endi bilasizlar, sabr bilan chidamni o'tgan efirda farqini tushuntirib bergan edim. Demak, mazohist inson chidashga moyil. Nima bo'lsa ham mayli chiday. Yaxshi bo'lib ketadi. Hozir chidab turay, qachondir yaxshi bo'lib ketadi degan pozitsiyada bo'ladi. Ya'ni u sabr qilmaydi, balki chidaydi. Chidaganligi uchun ham unda ancha og'ir bo'ladi. Ya'ni chidashi natijasida frustratsiya ham yuz berishi mumkin. Chunki unda kutuv borda qachondir yaxshi bo'lib ketadi. Qachondir. Hattoki ana kognitivda buni tunnelni mishleniya deydi, ya'ni tunnel tafakkur deydi, bitta narsaga diqqatini qaratadi, ertaga yaxshi bo'lib ketadi, hammasi o'tib ketadi degan narsaga qaratishi oqibatida diqqatini yaxshi hayotida bo'layotgan yaxshi narsalarni ham ko'rmaydi,
sezmaydi ham. Faqat diqqati hozir yaxshi emas, qachondir yaxshi bo'lib ketadi degan nazar bilan qolib ketadi. Tunnel tafakkur deydi buni. Google'dan qarasalaring yana to'liqroq tushunasizlar tunnel tafakkurni. Demak, xulqni shakllanishi haqida gaplashdik. Bolalikda ehtiyojlari qondirilmasligi natijasida dedik. Endi insonni ba'zi ehtiyojlari bor. Ba'zi ehtiyojlari bu qornining to'q bo'lishi, ustuni but bo'lishi, ya'ni sovuqda qolmasligi, boshpanasi bo'lishi, kunlik kiyimlar misol uchun sovuqda qalinroq kiyinish, issiqda yengilroq kiyinishga bo'lgan ba'zi ehtiyojlari bor. Qorni bilan bog'liq ba'zi ehtiyojlari bor. Va ana o'sha ba'zi ehtiyojlari qondirilmasligi natijasida shoshmay tur, kutamiz. Qachondir yaxshi bo'lib ketadi. Hozir bizning ehtiyojimiz, nima deydi, imkonimiz yo'q. Qachondir yaxshi bo'lib ketsak, o'shanda hammasi yaxshi bo'ladi deb kutuv natijasiga quriladi. Yaqinda bitta nima hikoya eshitib qoldim, bir kampir haqida. Bir kampir bir yashik nok sotib oladi-da, endi menimcha optimda olgan bo'lsa kerak, arzonroq tushadi-da. Bir yashik nok sotib oladi-da va uni ichidan eng chiriganini yeydi. Eng chirik holatini yeydi. Nimaga? Bu chirigi kattarib ketmasin. Buni yeb tugatay deydi. Keyin ertasi kuni qarasa, ertasi kuni yana bittasi chirib qoladi, uni yeydi. Indingiz kuni qarasa, yana bittasi chiriydi. O'sha chirigini yeydi, yeydi, yeydi. Qarasaki, o'sha kampir bechara biror doim sog' nokni yemaydi. Balki hamma chirik nokni yeydi. Chunki u o'sha ani chidash pozitsiyasidan kelganda bolaligidan chida sabr, endi sabrni orqasiga yashirmaslik kerak. Sabr bilan chidam farqi bor dedi. Lekin ko'pincha chidaydigan holatda sabr qil deb yanglish so'zlarni ishlatish bo'ladi. Shuni natijasida xo'p chidab o'tkazib yuborishi mumkin hayotini. Xo'p, zo'ravonlik qurboni nafaqat o'zi qatnashishi, balki ham ko'rishi, demak, zo'ravonlik qurboni bo'lgan bolalarda kuzatiladi. Bu faqat bolalar bu qanaqa desam ekan, aktiv mazoxizm borda, aktiv ko'rinishda bor mazoxizmda. Hozir aytib berganday psixik, seksual va jismoniy ko'rinishlari bor. Ta'ziqlar ostida ham indamay o'tiraveradiganlar, ya'ni tahqirlasa ham, ursa ham, so'ksa ham meni sevadi, meni yaxshi ko'radi deb o'tirishlar bor. Ana shu xulq-atvori aksariyat hollarda mana shu o'zi yoki onasi zo'ravonlik qurboniga uchrasa, ya'ni aytaylik, kimlardir tomonidan ursa, tahqirlansa. Nima uchun onasi deyapman? Chunki bolalarni dastlabki yillarida va ancha vaqtgacha, endi ba'zilarda emotsional uzilish bo'lmasa, umrini oxirigacha ham ketishi mumkin. Ona bilan o'zini uzviy bog'liq his qiladi bola. Ya'ni onani davomi, onani bir bo'lagi sifatida his qiladi. O'shaning uchun ham o'zini tanasiga zarar yetilmasa ham, lekin ona og'riqni his qilgan vaqtda bola ham uzviy ravishda o'sha og'riqni his qiladi. O'zini urilgandek his qiladi va shuni natijasida shakllanadi. Onasini urishi, tahqirlash, bolani tahqirlash degan. Endi bu zo'ravonlikni ko'rish bo'ladi, zo'ravonlikni ko'rish. Hayvonlarni urib, so'yib, nima qilayotganini, jismoniy ta'ziq o'tkazayotganini ko'rish ham bolalikda. Bular ham sabab bo'lishi mumkin. O'zi o'sha zo'ravonlik qurboniga aylansa, ya'ni ursa, so'ksa, har xil ta'ziqlarni o'tkazirsa, bu ham mazoxizmni shakllanishiga sabab bo'ladi. Endi hayotiy faktorlar ham bor. Hayotiy faktorlar bu qiyin turmush tarzi.
Xo'p, sizga bog'liq, ya'ni bolaga bog'liq bo'lmagan jarayonlar bor. Kambag'alroq oilada tug'ilish, endi faqatgina kambag'al oilada moddiyatni inobatga olmaganda ham moddiy tomondan zo'r bo'lganlarda ham emotsional zo'ravonlik bo'lishi mumkin. Ya'ni psixik zo'ravonlik bo'lishi mumkin. Ya'ni mazoxizm shakllanishi mumkin. Xo'p, no qiyin turmush tarzi ham bu moddiy tomonni yechmovchiligi bo'lishi mumkin yoki juda ham agressiv ota, agressiv ona bo'lishi mumkin yoki otasi bo'lmaslik yo onasi bo'lmasligi ham mazoxizmni shakllanishiga sabab bo'ladi. Chunki onasi bo'lmaganda u baribir qanaqadir qiyinchiliklarni boshdan o'tkaziradi, g'amxo'rlik, mehr tuyg'ulari unda kamlik qiladi yoki ololmasligi mumkin. Otasi yo'q bo'lsa, moddiy tomondan qo'llab-quvvatlov yo'q, u majbur bo'ladi nimalardandir voz kechishga, ehtiyojlardan voz kechishga sabab bo'ladi. Mana shu holatlar ham mazoxizmni shakllanishiga sabab bo'ladi. Demak, psixik yetilmagan onani ham bolalari mazoxizm bo'lishi mumkin, ya'ni infantil onalar dedi. Demak, bu yerda bolasini mas'uliyatini o'ylamaydi, balki o'yin kulgu bo'lishi mumkin, yoqdan buyoqqa yurish bo'lishi mumkin. Bolani ehtiyojlari bor, ba'zi ehtiyojlari bor. Sevilish, mehr ko'rish, erkalanish ehtiyojlari bor. U jismoniy ehtiyojdan, ya'ni qorni ochlikdan ham ustunroq turadigan ehtiyojlari bor o'sha mehrga bo'lgan e'tirof etilish istagi bo'ladi. Infantil onalar o'zi ham yosh boladek tutishi natijasida o'sha bolasidagi o'sha ehtiyojlarini qondira olmaydi va bolada hissiy bo'shliq paydo bo'ladi. Hissiy bo'shliq bor bolalar katta bo'lgandan keyin mol dunyoga ruju qo'yishi mumkin. Uni nimalar bilandir, o'yin kulgular bilan, ayshu ishrat bilan yoki ko'proq narsa sotib olish bilan, ana shapagaliklar bor-ku, narsa sotib olaveradi, sotib olaveradi. Ana shu hissiy bo'shliqni yopish uchun harakat qiladi. U surrakatdek gap. Ya'ni u hissiy bo'shliq faqatgina o'sha olinishi kerak bo'lgan narsa bilan to'ladi-da. Suniy ravishda pul tiqasizmi, unga o'yin kulgu tiqasizmi, toqqa ketib boqqa ketasizmi, u hissiy bo'shlig'ingiz ochilib turadi. Buning uchun esa inson o'shunaqa hissiy bo'shlig'i bor ekanligini anglash kerak bo'ladi. Hissiy bo'shlig'i borligini anglamagan insonda ko'p kuzatasiz. Nima qiladi? Toqqa ketadi, boqqa ketadi, o'yin kulguga haddan ortiq. Endi bu yerda toqqa borish, boqqa borishni nima hissiy bo'shliqni yopish sifatida tushunib qolmang. Bu yerda haddan ortiq, haddan oshishni nazarda tutyapman. Inson jismoniy mehnat qilganda, psixik mehnat qilganda tabiat bilan uzviy uyg'un holatda bo'lishni xohlab qoladi. Ana shu vaqtda dam olishi, o'ziga, asablariga, tanasiga orom berishi bu tabiiy holat. Naqrot energiyasi to'ladi, kuch yig'adi. Lekin haddan ortiq bo'lishi uje bu nimanidir ichida nimadir bor, o'shani to'ldira olmaganda kuzatiladi. Yoki o'sha hozir aytganimizdek, signal bo'lib qoladi. Telefon yoniga kelsa bo'lyapti demak. Ko'p ovqat yeyishi haddan ortiq. Endi nima qilamiz ekan buni? Endi eshitilmayaptimi? Endi eshitilmayapti, lekin o'zingiz ko'rinmay qoldingiz.
Hozir yana qayta kiraman bu yoqqa. Endi ko'rinyapti. Ovoz yaxshi, a? Ha, ovoz yaxshi, ko'rinmayapti, yaxshi. Xo'p. Demak, jafokash ona natijasida ham kuzatiladi dedik, xulq shakllanadi. Ya'ni hamma narsani bo'yniga osib oladigan ona. Palonchini ham dardini o'ziga oladi, pistonchini ham dardini o'ziga oladi. Bolasi kasal bo'lsa ham qiynalib siqilib o'tiraveradi. Qiynalib siqilish bilan ish bitganida edi. Pul to'lab 10 ta odamni oldizga olib kelib qo'yasizda, pulini tera berasiz, ma pulini ol, men bilan qo'shilib siqil, mana shu bolam yaxshi bo'lib ketsin desangiz yaxshi bo'ladimi? Yo'q, lekin jafokash onaga buni tushuntirish iloji bormi? Yo'q, tushunmaydi. Qiynalib o'ziga ozor berib aynan bolasiga kerak vaqtda o'zi kasal bo'lib qolish ehtimoli bor. Ha, endi faqat bolasiga qiynalganlar bu jafokash onalar emas, balki har narsani bo'yniga olish, erdi ishini ham o'zini bo'yniga olib og'ir ishni ham o'zi qilib er yotadi uyda, o'zi chiqib ko'chada ketmon chopishi ham bu jafokash ona. U erkak aytayotgan yo'q, chiq ko'chaga chiqib o'tin chop, yer chop deyotgan yo'q, o'zi chiqib ketaverib chiqib ketaverib o'rgatdi erdi ham. Sen bemalol o'tir, baribir eplolmaysan, men o'zim chiqib ishlab kelaman deb o'rgatdi erdi ham. O'zini o'qdan cho'qqa urish bu ham jafokash ona, o'zini imkoniyatidan ortiqroq yukni bo'yniga egallab olish. Xo'p, yaxshi bola bo'lishga undash. Endi bu yerda yaxshi bola bo'lishga undashdi shart emas. Bolaga sen yaxshi bo'lishing kerak, sen yaxshi bo'lishing kerak deb undash shart emas, balki yomon bolani jazolashingizni o'zi ham bolani yaxshi bo'lishga intiladi. Misol uchun mana maktabda, maktabimiz endi bir boshqacha tizimda, de endi o'zbek maktabi, o'zim ham qachonlardir ishlaganman, o'qituvchi bo'lganman. Nima qilardi o'qituvchilar? Bolalarni ikki qo'yib qo'yadi. Ha? Sen yomon bolasan, ikki qo'ydimi bo'ldi, u yomon bolaga ajraydi-da, yomon bolaga chiqadi. Bu dedi ikkichi dedi, un bilan hech kim muomala qilgisi kelmaydi. Mana shu ajratib qo'yish natijasida nima qiladi bolalar? A'lochi bo'lishga harakat qiladi. U o'qiyaptimi, o'qimayaptimi ahamiyati yo'q, 5 ta bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi 5 ta bo'lsa, shubi nima qilmasa bo'ldi. Keyin o'qituvchilar shunaqa qilardiki, ikkichimi bo'ldi, buni bahosi o'zi 2 shu bo'ldi bilan hal qilar. Men dars o'tish davomida nima qilardim? Farg'onada ishlaganimda qarasam, bitta bola bor edi. O'sha boladan keyin mana shu fikr tug'ilgan, hech qo'shilmaydi, hamma uni ikkichisan deb ajratib qo'yaveradi. 5 sinf o'quvchilari edi. Keyin bilsam u xafa bo'lib o'tiribdi, uni hamma mana shunaqa qilar ekan, darsda ham o'qituvchilar ha bu ikkichi javoban bermaydi der ekan. Keyin uni oldimga chaqirdimda, ke dedim, sen dedim, senga zo'r baho qo'yib beraman, a'lo baho qo'yib beraman, faqat sen 3 ta savol tuzib kel dedim. 3 ta savol tuz, mana mavzu dedim, mavzuni o'qiganda 3 ta savol tuzib kel, o'sha savolingga o'zing javob bera oladigan bo'l, mana bunaqa qilib kartochka yasagin deb o'rgatib qo'ydim. Ketdi uyga, uyiga borib o'sha aytgan ishimni qilibdi, 3 ta savol tuzibdi, 3 ta savolga o'zi javob bera olibdi. Keyin olib keldi, keyingi darsimizda yugurib keldi, ustoz menga baho qo'yib beraman deyodingiz, mana kartochka dedi. Molodes, qilib keldingmi desam, ha dedim. Endi dedim, birinchi bo'lib seni turg'iziraman, sen o'sha savolingni o'qib ber, kim javob bersa unga ham 5, senga ham 5 dedim. Menga ham 5 qo'yib berasizmi dedi, senga ham qo'yib beraman dedim. U savolni o'qidi. Bitta bola noto'g'ri javob berdi, keyin qolgan bolalar umuman javob bermadi.
chunki ancha izlanganda u bola tesha tegmagan savollarni o'ylabdi uni ichida. Keyin o'zi o'sha savolga tantanali ravishda javob berdi. O'shandan keyin men unga bitta savol yasab kelganing uchun, bitta o'zing savolingga o'zing javob berolganing uchun dedim. Keyin xullas 3 ta baho qo'yib berdimda, 3 ta 5 ta qator-qator qilib qo'yib berdim o'sha bolaga. Sen ko'r, men ko'r, o'sha bola shunaqa tarixdan zo'r o'qiydigan bola bo'lib ketdi. Onasi keldi ki rahmat aytgani. Hamma o'qituvchilar buni ikkichi derdi. Men ham rosa urushardim shu bolamni. O'qimaysan deb urush urardim. Bilmayman qanday qilib sizni faningizga qiziqib ketdi shu bola. Deb rahmat aytgan, aytib kelganida. O'sha rahmat aytgani uchun ham esimda qolganda o'sha holat. Xullas, ana shunaqa qilib o'sha bolani qiziqtirib olgan edik tarix faniga. Endi period bo'lib ketdik biz. Boshqa joyga ko'chib ketdik. Endi keyin nima bo'ldi bilmadim. No, o'sha vaqtda aloji o'quvchilar qatoriga qo'shilib olgan edi. Aytmoqchi bo'lganim, bittasini yomon bolaga chiqardingmi, yomon bola deb tahqirlading yoki urding yonga, unga pastroq nazar bilan qaradingmi, atrofdagilar o'zini to'g'irlab olishga harakat qiluradi. Bu ham qo'rqadi o'shani holatiga tushishga. Bu ham bolaga psixik zarba berishni bir usuli. Ya'ni misol uchun oilada ko'rishimiz mumkin bo'lgan narsa. Zaps qilyapman. Oilada ko'rishimiz mumkin bo'lgan narsa, yosh bolalar bor, kattalar bor. Kattasini ota-ona jazolaydi, yosh bolalar o'zi xulosa chiqarib olaveradi, o'ziga kerakli xulosani chiqarib, ular e'tibor bersalaring, kattalarga qaraganda kattalar ancha nunoqroq bo'ladi. Kattalar jazoga o'zini tutib beruvchi bo'ladi. Kichkinalar vaziyatdan tezroq chiqib ketadigan bo'ladi. Tezda silliqini chiqib ketadi. Nimaga? Chunki ota-ona kattani sen kattasan-ku deb urushayotgan vaqtda, unga qanaqadir yumushlar yuklayotgan vaqtda bular o'zi kerakligicha tajribani olib oldi. Ular tezda ota-onasi nima xohlasa, o'sha narsani aytib, berib vaziyatdan tezdagina chiqib ketadigan bo'lib qoladi. No, ko'pincha kattalar boshini kundaga qo'yadiganlar deyman men. Boshini kundaga qo'yib, hamma narsaga rozi bo'lib, jazolashlariga ham o'zi sekin-sekin dominantlik oshib ketadi jazolanishda. Shart emas uni o'zini o'zi jazolab qo'yaveradi keyin. Ota-onasi jazolash shart emas. O'zini o'zi jazolab, noto'g'ri ish qildim deb o'ylaganida o'zini o'zi jazolab, nimadir paydo qilib hayotida. Aytaylik, qo'rquv bo'lishi mumkin, aytaylik, fobiya bo'lishi mumkin, aytaylik yoki kutuv bo'ladi. Ya'ni qachon jazolanaman? Birortasi kelib meni jazolab ketarmikan? Baribir bu xat-harakatimga jazolanaman bir kun. Deb kutuv natijasida mana shunaqa frustratsiya ro'y beradi. Demak, bola tahqirlanish hissi bilan ulg'ayganda ham, demak, mazoxizm shakllanadi, giperg'amxo'rlik, ya'ni haddan ortiq onani yoki otani yoki bobo buvini g'amxo'rligi. Senga yaxshiroq bo'lsin deyman-da, mana ovqatingni kemay o'zim yegizdirib qo'yaman. Senga yaxshiroq bo'lsin deyman-da, kiyimingni o'zim kiydirib qo'yaman. Senga yaxshi bo'lsin, o'zim mana vazifangni bajarib qo'yaman. Senga bolamga yaxshi bo'lsin, seni o'rningga men o'zim ishlab qo'yaman. Mana shunday giperg'amxo'rlik natijasida ham bolada mazoxizm shakllanadi. Chunki u yaxshilik qilmaydi, balki naborot yomonlik qiladi. Bu ongsiz ravishda ketadigan giperg'amxo'rlikni ortiga yashiringan holatda ketadi. Xo'p, demak, psixosomatikasi buni gaplashdik. Psixosomatikasi. Psixosomatika nima degani? Psixika bu miya, tafakkur, somatika bu tana. Demak, psixikadagi holatni somatikada namoyon bo'lishi. O'zi mazoxistga moyilroq insonlarni tanasidan ham ajratishingiz mumkin. Qanaqa bo'ladi ular tanasi? Bo'yinlari yo'g'onroq,
yelkalari kengroq, noma'lum sabablarga ko'ra tuklari juda ham ko'p bo'lar ekan, lekin uning sababi noma'lum. Nimagadir? Figura past uchburchakroq, ya'ni past ozg'inroq, yelka kengroq. Yelkalar gavda kengroq. Aynan mazoxist insonni tana tuzilishi shunaqa bo'ladi. Xo'p, endi menimcha hamma yukni bo'yniga olgani uchun uni yelkalari kengroq bo'lsa kerak. Endi yuk deganda siz to'g'ridan to'g'ri yukni tushunmang, balki psixik yuk. Hammani dardi uni bo'ynida. Opasini erga tegmagani, ukasini uylanmagani, palonchini pul topolmayotgani, pistonchi ammasini qizi erdan ajrab kelgani va qo'pol qilib aytganda butun hamma qarindosh urug'i-yu hammani tashvishin uni bo'ynida bo'lganligi uchun nima bo'ladi? Unda bel og'rig'i kuzatiladi. Doimiy bel og'rig'i. Bel og'rib yuradi. Bo'yniga yuklarni nima qilib bo'lgani uchun. Yelka og'rishi mumkin, bo'yin, mana bu yelka og'rishi mumkin, bel og'rishi mumkin. Psixik yuklarni bo'yniga ilib olganligi uchun. Aynan terapiya jarayonida o'sha yuklarni ajratib, tahlil qilib, bu kimi yuki, o'ziga ber, o'zini hayotini o'zi yashasin. Bu kimi yuki, ajratib, tahlil qilib chiqilish kerak bo'ladi. Va har bitta yuklarni bir-biriga egalariga topshirganingizda insonni o'zi yengil bo'lib, ana yuklardan qutulgandan keyin yengil bo'lib qoladi-yu, lekin mazoxist mijozlarimda ani lomka tutishni boshlaydi-da. Muammolardan qutulgandan keyin lomka tutishni boshlaydi. Endi qanaqa qilib muammoni yaratsamikin deb boshqa muammoni o'ylab topishadi-da keyin. Bu ham normal holat lekin. Xo'p, tomoq og'rig'i bo'ladi, laringit bo'lishi mumkin, ya'ni zob bo'lishi mumkin. Nimaga? Chunki ular o'zidagi holatni to'g'ridan-to'g'ri ayta olmaydi. Tobe undan voz kechishlardan qo'rqadi. Uni tashlab ketishlardan qo'rqadi. Munosabatlar dars ketishidan qo'rqadi va aynan noroziligini, xafagarchiliklarini ayta olmaydi. Xursandchilik bo'lsa aytishi mumkin. Xursandchiligini ayta oladi, lekin aynan o'zini agressiv holatini, noroziliklarini, yoqmaydigan jihatlarini ayta olmaydi. Ana shunday holatlarda psixikada voy aytish mumkin emas degan narsa ketadi, tomoq g'ippa bo'g'iladi, keyin g'ippa bo'g'ilib, ana tepaga chiqib ketmaslik uchun harakat ketadi. Da lomka tutadi. Assalomu alaykum Shahnoza opa, dars zapisini bering iltimos. Zapis qilyapman, faqat qizlar to'g'ridan to'g'ri chiqmaydi, ozroq kesilishi kerak bo'lgan joylari bo'lishi mumkin. Montajchimiz Nodirbek yigit montaj qilsa, sizlarga mana shu nimani oxirida Nodirbek tilichkasini yozib qo'yaman, o'shanga yozib yuborasizlar. Unga qancha yozsalaring, u keyin tezroq qilib bersa kerak. Faqat birinchi zapisni ham hali qilgani yo'q. Zapis qilsa keyin kesib montaj qilsa keyin qo'yamizda uni. Xo'p, demak, eslaysizmi, nevrozda qiynalyapman degandim, diktofonda muammolarini ayting degandingiz. Rosa xursand bo'ldim. Birinchi marta menga mutaxassis to'g'ri yo'l ko'rsatdi. Ayrim insonlar bepul maslahat bermaydi. Shu uchun sizni hurmat qilaman. Rahmat, muxlisa. Vazifani qila olgan bo'lsangiz, qanday natija bo'ldi? Qanday holat bo'ldi? Bular haqida biz bilan bo'lishing, albatta xursand bo'lamiz va qo'limdan kelgancha yana ko'rsatmalar berishim mumkin. Keyingisi shunaqa turli tuman og'ir travmalarni juda ko'p olgan inson ham yetuk inson bo'lishi mumkinmi? Juda nosog'lom muhitda tug'ilib o'sgan bo'lsa. Qizlar, nosog'lom muhitda tug'ilib o'sasizmi? Sizga bolalikda yaxshigina travma berishadimi? Inson ikki marta tug'iladi. Bittasi onani qornida tug'ilish bo'lsa, ikkinchisi psixik tug'ilish bo'ladi. Ya'ni bu asosan
10-14 yoshda yuzaga keladi. Ya'ni ana o'smir o'tish davrida, o'smir yoshda dedik-ku, ana shu vaqtda insonni tafakkuri bilan bog'liq katta transformatsiya ketadi. Ya'ni qayta tug'iladi. Endi to'g'ri, ustanovkalari sizni boshqaradi, lekin bu holatdan chiqishni iloji va imkoni bor. O'sha fikrlashdagi fikrlash bilan bog'liq nimalaringizni ko'rib chiqishingiz, ustanovkalaringizni deymizmi? O'sha tushunchalaringizni ko'rib chiqishingiz orqali chiqishingiz mumkin. Misol uchun bittasini bilaman, o'zi 50ga kiryapti, men yetimman deb yig'lab yuradi. 50ga kirgan odam nimaga yig'laydi, men yetimman deb? U 2 yosh, 3 yoshida otasidan qolgan. Ana o'sha yetimlik hissi 50ga kirganda ham boshqaradi. Keyin o'ylab qoldim dedi. Nima, men yetimman, endi men otaman-ku, endi men bolalarimga qarashim kerak-ku. Hali ham o'zimni yetimman deb o'ylar ekanman, hisoblar ekanman. Degandek, inson ongsiz ravishda o'sha nima qilinmagan ongsiz xohishlarini ko'tarib, katta bo'lganda ham yetalab olib ketishi mumkin. Rahmat. Xo'p, endi tomoq og'rig'ini tushundingiz. Erkin, emin, erkin ayta olmaydi fikrini. Tabiiy. Shaxs munosabatlarni yo'qotishdan qo'rqadi. Buni tashlab ketmasa bo'ldi-da, uradimi, so'kadimi, tahqirlaydimi, nima qilsa qilsin, lekin bundan voz kechib, sendan voz kechdim deb ketmasa bo'ldi-da bu uchun. Mazohist insonlar uchun. O'shaning uchun ham ularda shu tomoq og'rig'i kuzatilishi mumkin. Tez-tez tomoq og'rib qoladi. Aytilmaydi degan gaplari bo'lganda, faqat tomog'i bo'g'ilib qolishi mumkin. Endi keyingisi sinish, lat yeyish, jigar funksiyasini buzilishi kuzatiladi. Xo'p, nima uchun sinish, lat yeyish bo'ladi? Mazoxizmni bir ko'rinishi, ya'ni agressiya dedik, g'azab o'ziga qaratiladi dedik mazoxizmda. O'ziga qaratadi va xatti-harakatlarida shunday qarorlar qiladiki, yo urib oladi, yo yiqilib ketadi, yo oyog'ini nima qilib sindirib olishi mumkin. Endi bunichi qizlar, bitta odam oyog'ini sindirib oldi bo'ldi, hammasi mazoxizm emas, balki ko'p-ko'p uchraydiganlarda aytishimiz mumkin. Ya'ni bir marta oyog'i sindi umrida bo'ldi, u mazoxizm, mazoxist ekan mana shu deb xulosa qilmaymiz, balki ba'zan shunaqalar bor. Bir qarasang qo'li chiqqan bo'ladi, bir qarasang oyog'i qurvagan bo'ladi, bir qarasang yana bir joyi bir narsa bo'lib turgan bo'ladi. Ana shularda aytishingiz mumkin, ha, shunda mazoxistik qo'lqatvor bor, o, deyishingiz mumkin-da. Jigar funksiyasini buzilishi aksariyat hollarda esingizda bo'lsa, aytdik, mazoxizmda ichkarida nafrat bo'ladi, tashqarida nima bo'ladi? Tobiylik bo'ladi. Tashqarida sevgi bo'lishi mumkin, ichkarida nafrat bo'lishi mumkin. Aynan jigar funksiyasi o'shani nima deydi? Ajratib beradi. Qonni tozalab beradigan funksiya jigar funksiyasi ichkaridagi nafrati natijasida. Endi nafrat bo'lsa qanday jigariga ta'sir qiladi deb aytishingiz mumkin. O'rtoqlar, tana o'zicha nima qilmaydi? Nima deydi? Harakat qilmaydi, balki miyadan buyruq beradi tanaga. Ana shu buyruqlarning natijasida gormonlar o'ynaydi. Misol uchun qo'rqib ketadi, a? Yoki g'azablanadi. Qo'rqib ketganda kortizol oshib ketadi, bu ham gormon. Yoki ba'zan shunaqa holat bo'ladiki, bolalarda kuzatilishi mumkin, o'z-o'zini qo'rqitish holati. Ya'ni qo'rqituvchi odam yo'q bo'lsa, o'z-o'zini qo'rqitishga moyil bo'ladi. Qorong'u joylarga kirib, ujas kinolarni ko'rib, o'z-o'zini qo'rqitishga ishtiyoq bo'ladi. O'shanda o'z-o'zini qo'rqitadi,
kortizolni tanasida pik darajasiga chiqarib oladi. Qo'rquv natijasida kortizol chiqadi. Kortizol bu stress gormoni. Stressni yuzaga keltiradi. Va stress bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Shijoat oshadi, lekin shu bilan birgalikda qon aylanishida buzilish bo'lishi mumkin. Nimaga? Chunki qon ko'piradi, normadan ortiq oshishga nima deydi, harakat qilishiga to'g'ri keladi qonni. Endi aytaylik, ariq bo'lsa, ariqda tozalab qo'yilgan bo'lsa suv oqadi, qanaqa? Tekis oqadi, lekin tozalanmagan ariq bo'lsa, u yerda suv keladigan, katta miqdorda suv keladigan bo'lsa, tashqarisiga toshib ketish kuzatiladi. Yoshlarda qon tomirlar hali toza bo'ladi. Bu qo'rquv, kortizolni oshishi tanaga ko'pam uncha zarar yetkazmasligi mumkin, lekin yosh katta bo'lgan sari 30, 35, 40 yoshga kirgandan keyin bu holat biroz qiyin, qiynoqli bo'ladi, qiyinroq bo'ladi. Tromblar hosil bo'ladi. Xolesterin oshishi natijasida nimada qon tomirlarida tromblar bo'lishi va uje ozroqqina stress ham kuchli ta'sir qilishi, kuchli charchoqni yoki kuchli ta'sirlanishni yuzaga keltirishi mumkin. Demak, miya buyruq berib turadi. Bu buyruq sizni fikrlashingiz asosiga quriladi. Ya'ni inson nimani fikrlasa, tuyg'ularim bilan tanishuv kursida kim qatnashgan, bitta bormi? U yerda aynan avtomat fikrlar haqida gaplashganidik. Emotsiyalar haqida gaplashganidik. Men o'qiganman. Aha. Demak, emotsiyalarni yaralishi fikrlashimiz bilan uzviy bog'liq. Avtomat fikrlar deydi bunda. Ya'ni fikrlar chiz etib avtomat tarzda ting etib o'tib ketadi ongizda. O'zi inson fikrlalmay turolmaydi. Miyani asosiy mana shu fikrlash. Inson fikrlashdan to'xtasa, miyani ish faoliyati ham to'xtaydi. Doimiy fikrlar oqimi bo'ladi. Siz anglaysizmi, anglamaysizmi? Bir vaqtni o'zida bir nechta fikrlar xayolingizdan o'tadi. Ana shu xayolingizdan o'tgan fikrlar natijasida insonni emotsional holati paydo bo'ladi. Aytaylik, qo'rqadi. Meni xotinim tashlab ketsa ya degan fikr o'tib ketdi erkaklarda. Voy, rostanam tashlab ketsa ya degan qo'rquv uyg'onadi. Lekin u fikr esdan chiqib ketadi. E'tibor ham qaratmasligi mumkin, lekin qo'rquv uyg'onib tanada namoyon bo'laveradi. Qo'rquv uyg'ongandan keyin nima bo'ladi? Parallel ravishda keyin tuyg'ular paydo bo'ladi, hislar paydo bo'ladi, hissiyotlar paydo bo'ladi. Ya'ni bir nechta emotsiyalar g'isht bo'lsa, bir-birini ustiga tap-tap-tap-tap tushadi va hissiyotlar paydo bo'ladi. His qiladi tanangiz, tuyadi tanangiz, o'zingiz tuyasiz, og'riqni tuyasiz, bo'shliqni tuyasiz, nimadir norozi, nimadir noto'g'ridek tuyuladi. Bazaviy emotsiyalar 10 ta bo'lsa, hissiyotlar 300 dan ortiq, tuyg'ular 300 dan ortiq. Aynan o'sha 300 dan ortiq tuyg'ular o'sha 10 ta bazaviy emotsiyani qo'shilishi natijasida yuzaga keladi. Sizga har xil narsa bo'lib tuyulishi mumkin, qo'rqayotgan bo'lishingiz mumkin, qo'rqayotgandek tuyulishi mumkin, xursand bo'layotgandek tuyulishi mumkin. Ana shunaqa tuyg'ular bo'lishi mumkin. Demak, yana mavzuga qaytamiz-da. Xo'p, bu yerda oxirgi slaydimiz ekan. Mazoxistik ongdan qanday chiqish mumkin? Mazoxizmni ko'rdingiz, qanaqa holatlarga olib keladi insonni? Endi bundan qanday chiqish mumkin? Eng avvalo biz qilishimiz mumkin bo'lgan narsa, bu narsa o'zi bizda bormi, yo'qmi, buni aniqlab olish kerak bo'ladi. Sizda mazoxizmning qaysi turi bor? Seksualmi yoki psixikmi yoki jismoniymi? Qaysi biri? Qayerdan shakllandi sizda-da? Buni ham qarab chiqish kerak bo'ladi. Aynan qayerdan shakllanib keldi bu xulqingiz? Bolalikdan shakllandimi? Ну, asosan bolalikdan shakllanadi bu. Qolgan hissiyotlar, qolgan tuyulishlar ustma-ustun tushadi.
qolgan programmalar o'sha bolalikler bolalikdagi og'riqlarni ustiga tushadi. Xo'p, og'riq nimada o'zi? Mana terapiyaga borganda nima ishlanadi o'zi degan savol tug'iladi. Og'riq nima o'zi? Qanaqa psixik og'riq nima degan savol tug'ilishi mumkin sizda? Qarang, muammo vaziyat bor. Biz kun davomida 5 ta sezgi a'zomiz bo'lsa, ko'ramiz, eshitamiz, tan bilamiz, hid bilamiz. Ana shularda hammasi yig'ilib kelib, insonda tasavvurlarni shakllantiradi. Ya'ni siz nima qilasiz? Mana bu narsani ko'rganingizdan keyin, markerni ko'rganingizdan keyin, buni tangi mamnaqa ekan deysiz va bu birinchi marta ko'rib tursangiz, nima bu o'zi deysiz va kimdir nomini aytsa yoki nom aytmagan bo'lsa, sizni ongingizda hali bu noma'lum. Buni ushlab ko'rasiz. Mayti bunaqa ekan, mana bitta ligaga bor ekan. Buni rangi paloncha narsaga, sabzi rangi o'xshar ekan yoki sariq rangi o'xshar ekan. Uje mana shu gaplarni gapirib, tahlil qilyapsizmi? Ongda uje tasvir paydo bo'ldi. Buni bu haqdagi tasvir paydo bo'ldi. Bu hech narsa emas. Agar bunga emotsiyalar qo'shilsa, hissiyotlar qo'shilsa, ana o'sha hissiyotlar og'riqli bo'lishi mumkin. Aytaylik, mana shu marker bilan sizga zarar yetkazirgan bo'lsa, yoki onangizni shu bilan urushgan bo'lsa, yoki xo'p, yana nima bo'lgan bo'lishi mumkin? Nimalardir salbiy hislaringiz bo'lsa, shu bilan bog'liq. Ana shu og'riqli his tuyulganlar, og'riqli his qilganlaringiz ongingizda o'shan bilan assotsiatsiya, ya'ni bog'lanib saqlanib qolib ketadi. O'shanisi muammo. O'sha sizga og'riq beradi. O'shanga kirmaslik uchun agar buni eslaydigan, buni ko'rganingizda agar mana shuni bilan sizni urgan bo'lsa, shunga o'xshash holatlar, ya'ni mana shunaqa ilgagi bor, shuni eslatuvchi narsa bo'lsa, sizni o ongingizdagi, ongsizligingizdagi to'g'rog'i, xotirangizdagi bolalikdagi tajribangiz, his qilganingiz uyg'onadi. Menga og'riq berganida shu qachonlardir degan og'riq. Agar anglanilmasa, siz g'alati bo'lib ketaverasiz. Nimadir og'ir, lekin nima bo'layotganini tushunmasligingiz mumkin. U har doim o'zicha paydo bo'lib qolmaydi. Qanaqadir trigger bo'lishi kerak. Trigger uni uyg'otadi. U o'tmishdagi og'riqni uyg'otadi. O'sha o'tmishdan og'riqdan uyg'onmasligi uchun qochadi inson. Qochgandan keyin fobiya shaklida qo'rquv, endi qo'rquv emas, fobiya. Fobik shaklda insonning hayotiga tez-tez kirib kelaveradi keyin. Nimadan qo'rqyapman? Qanaqadan qo'rqyapman? Tushunilmaydi. Uni kavlashtirib, o'tmishdagi og'riqlarni, nimalarni his qilgan o'sha holatda ular kavlashtirib yuzaga chiqarish kerak bo'ladi. Tepaga chiqarib, ongga chiqarish kerak bo'ladi. Ongsizlikdagi tasavvurlar ongga chiqariladi. Ongga chiqarilish qayta eslash bilan bo'ladi. Demak, siz eng avvalo mana shunaqa holat sizda bormi, yo'qmi, buni aniqlab olishingiz kerak bo'ladi. Demak, eksperimentlarga quloq soladigan bo'lsak, mazoxistik holat bolalikdan shakllanib kelar ekan va buni sotsiologlar ham tajriba o'tkazib, insonda tobelikka va qiyinchilikka instinkt borligi aniqlangan. Xo'p, faqat u qaysidir shaxsga nisbatan bo'lmasligi kerakligi tahlil qilib o'tilgan. Bu holat bormi, yo'qmi, buni aniqlaysiz. Eng avvalo undan keyin qanday ko'rinishda namoyon bo'lyapti sizda? Buni tahlil qilish kerak bo'ladi. Bitta daftar olasiz. Mana shu ma'lumotlarga asoslanib yozib chiqasiz, o'zingizni xulqingizni kuzatasiz. O'zingizga 3 kun vaqt bering. 3 kun davomida o'zingizni xulqingizni kuzating. Nima qilyapsiz? Munosabatlarda chidayapsizmi? Yoki qanaqadir ishda chidayapsizmi? Yoki tahqirlashlariga indamay qarab turibsizmi? Bu tabiiy holat deyapsizmi? Ana shularni yozib chiqasiz-da,
keyin qanday namoyon bo'lishi ham yoziladi. Demak, sabr bilan chidamni farqiga borish kerak bo'ladi. Sabrda kutuv yo'q, chidashda kutuv bor. Demak, agar siz haqiqatdan ham sabr qilayotgan bo'lsangiz, unda bu sizni qiynamaydi. O'sha mazohistik holat qiynamaydi. Buni mazohizm ham demaysiz. Buni nima deb qo'ya qolishingiz mumkin, nima deydi? Allohning roziligi uchun qilinayotgan amal sifatida ko'rsatiladi. Yana signal bo'lib qoldi. Xo'p, endi yana qaytamiz shekilli. Xo'p, signal. Qanday qilsa ekan? Endi uchdi. Ha, uchdi. Yana paydo bo'lyapti. Endi uchdi. Ha, hozir yo'q. Xo'p, demak, sabr qilyapsizmi? Chidayapsizmi? Buni ajratib olish kerak bo'ladi. Sabr qilyapman deyotgan bo'lsangiz, bu mana misol uchun aytaylik, dinda ham, hadislarda ham aynan sabr qilganga ajr, katta ajr berilishi aytiladi. Nima uchun sabr qilganga beriladi? Chunki unda chidash yo'q. Men erimni mana shunaqa bad xulqiga chidayapman yoki men xotinimni mana shunaqa bad xulqiga chidayapman yoki men bolalarimni nimasiga chidayapman yoki mana shu ishim menga yoqmaydi lekin mana shu ishda chidab o'tiribman yoki sabr qilyapman. Endi chidab o'tiribman deyotgan bo'lsa, demak siz mazohistsiz, sizga yoqyapti. Buni yoqayotganini tan olingda, ayiblamay o'tiravering. Mazza qilib o'tiravering. U farqi yo'q, hech narsa bo'lmaydi. Mazza qilib o'tiraverasiz. Faqat boshqalarni ayiblab, palonchi uchun, pistonchi uchun deyishni bas qilsangiz bo'ldi. O'shan bilan siz buni sublimatsiya qilishingiz mumkin, ya'ni ijtimoiy ma'qul yo'lga o'tkazirsiz. Mana, meni ishim mana shunaqa qiyin, lekin men bu yerda chidamayman. Men sabr qilaman. Ya'ni natijasi Allohga havola deb tashab qo'ya olsangiz, unda sabr qilishingiz mumkin. Lekin sabr yetmayaptimi? Chidam bo'lyaptimi? Demak, buni o'zgartirishni iloji bor, imkoni bor. Inson har doim bitta ilojsiz joyda qolmaydi. Unga bir nechta yo'llari bor. Faqat qaror qabul qilish kerak bo'ladi xolos. Qaror qabul qilgandan keyin uni hayoti o'zgaradi. Ana shunda hayot o'zgarish jarayonida o'zi kutmagan holatlar ham yuzaga kelishi mumkin. Ana shu vaqtda mas'uliyatni o'zini bo'yniga olish va insonni hech qachon hayoti 100% kafolatlanmagan. Ya'ni sen mana shunaqa qilsang, mannaqa 100% kafolat deydigan narsa yo'q. Inson har doim Allohga tavakkal qiladi va yo'lida davom etib ketaveradi. Xo'p, ehtiyojlarni aniqlash. Demak, agar sizda mazohizm bo'layotgan bo'lsa, uni yozib chiqdingiz, ko'rib chiqdingiz. Nima o'z ehtiyojlaringiz bor? Ana shu ehtiyojlaringizni aniqlaysiz va o'sha ehtiyojlaringizni imkoningiz darajasida amalga oshirishni boshlaysiz. Bitta, yarimtadan boshlab amalga oshiraverasiz. Aytaylik, siz shu vaqtgacha o'zingizga umuman sayohatga ruxsat bermagan bo'lsangiz va o'sha dimiqqan xonangizda o'zingizga ishlashga majbur qilayotgan bo'lsangiz, agar sizda shunday xulq-atvor bo'lsa, keyin o'zimga bir mazza qilib dam olishga ruxsat beray deb yangi kashfiyotlar qilib o'zingizga sayohatga ruxsat berasiz. Ana shunday qilib ehtiyojlaringizni aniqlaysiz. O'z ehtiyojlarini o'zi qondirishga harakat qilish. Mazohistlarda shunday xulq-atvor bo'ladiki, kimdir kelib o'zgartirishini, kimdir kelib
amalga oshirishini, kimdir qilib berishini kutadi. Ayol bo'ladimi, erkak bo'ladimi? Qachondir erim zo'r pul topadi-yu, meni ehtiyojlarimni qondiradi, xohishlarimni amalga oshiradi, deb umrini o'tkazib yuboradi. Xo'p, imkoningiz darajasida qarang o'zingizni. Imkoningiz bo'lsa qoldiring, imkoningiz yo'q bo'lsa voz keching u xohishlaringizdan. Imkoniyatingiz bo'lsa qoldiring va sekin-asta amalga oshiring. Imkoningiz bo'lmasa, uni o'ylab nima qilasiz? Nima foyda? O'ylab siqilganda. O'ylab siqilib ham mazza qiladi mazakizda, psixik mazakiz. Bas qiling o'ylashdi. Boshqa narsani o'ylang. Nolishni bas qiling. Demak, mazohistlarni asosiy xulqi bu nolish. Nolib mazza qiladi. Agar siz mana shu mazohizmdan chiqmoqchi bo'lsangiz, bu mazohistik xulq-atvor haqiqatan ham sizga og'riq berayotgan bo'lsa, nu o'zi og'riq beradi, faqat u lomka tutganday o'tiraveradi-da insonlar ko'pincha. Nolishni bas qiling, harakatga o'ting. Ya'ni ehtiyojlaringizni aniqlab, o'sha ehtiyojingizni qondirishga harakat qiling o'zingiz. Xo'p, eng oxirisi sublimatsiya qilish. Endi mazohizmga urgangan insonda lomka tutish kuzatiladi. Hozir aytdim-ku, terapiyadan o'tib keladi-da, ana muammolari bitta-bitta yechilgandan keyin, bitta-bitta tashlagandan keyin yana lomka tutishni boshlaydi-da, o'sha qanaqadir bitta muammo topsa-yu, o'shan bilan mazza qilib yursa-da, ana shu vaqtda ijtimoiy ma'qul yo'lga o'tkazish mumkin. Ya'ni ko'pchilik qila olmaydigan qiyinroq ishni qiling. Ana bu ham ijtimoiy ma'qul yo'lga o'tkazish. Misol uchun mana sizlarga aytdim o'tgan safar o'zimda ham bor mazohizm. Buni qanaqa qilib sublimatsiya qilaman? Psixanalitik, psixanalizni o'qish yoki o'rganish, terapiya qilish aksariyat hollarda ko'pchilikda qo'lidan kelmasligi mumkin. Endi bu yerda terapiyaga qatnashganlar biladi qanaqa terapiya jarayoni ketishini. Bu tahlil qilish, umumlashtirish miyani polni ishlatish bilan bog'liqda. Ya'ni mijoz oldingizda o'tiradi, gapiradi, uni gapini aynan ana muammosiga sabab bo'layotgan gapini ajratib o'tirishingiz kerak. Va shu bilan birgalikda o'zingizni kallangizda o'tadigan fikrlarni ham nazorat qilishingiz kerak-da, parallel ravishda. Ikkita qiyin ishni qilasiz. Psixanalitik ana o'shanday vazifani olasiz, o'rganasiz chuqurroq. Bu ham mazza qilishni bir usuli. Ya'ni mazohizmni bir usuli. Bu lekin sublimatsiya qilingan, ya'ni ijtimoiy ma'qul yo'lga o'tkazilgan. Bu bilan nima bo'ladi? Ham e'tirof etilasiz, ham ikki dunyo saodatiga erishasiz, ya'ni natijasini Allohga berasiz, ham pul olasiz, ham bu kimidir muammosini hal qilishiga yordamlashasiz. Bunisi ijtimoiy ma'qul yo'lga o'tkazish. Qiyinroq vazifani tanlab olishingiz va u vazifani nolimasdan, men majburman shu ishni qilishga demasdan, balki o'zingiz ongli ravishda tanlab, o'sha mashaqqatiga rozi bo'lishingiz bu sublimatsiya qilishingiz, ya'ni ijtimoiy ma'qul yo'lga o'tkazish. Ham qiynalyapsiz, ham lomka qiyinchilik bilan ham o'zingizni kerakdek his qilasiz. Voy, men qilmasam buni kim qiladi deb olasiz. Shu bilan o'zingizni qabul qilib olasiz. Bu ham normal holat. Faqat normada bo'lgani, ya'ni anglab, tushunib qilishingiz. Mazohizmda aksariyat hollarda bu mazza qilayotganini, ya'ni qiynalayotganini qiynalayotganda noliydi, lekin mazza qilayotganini tushunmaydi. Demak, bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Endi esa savollarga javob beramiz. Savollaring bo'lsa eshitaman.
kimda qanday savollar tug'ildi? Savollar bo'lsa bemalol berishlari mumkin. Mavzu yuzasidan bo'lsa iloji boricha. Dilnoza, sizni qo'lingizni ochdim. Menimcha hech kimda savol yo'q. Xo'p, yana bitta zo'r psixanalitikimiz efirda ekan, unga so'z beramiz. Shaxsda qo'lingizni ochdim. Assalomu alaykum. Darhol ko'rib qoldingiz. Ko'rib qoldim. Endi chiqmoqchi o'tiradim. Aha. Shaxsda zo'r psixanalitik terapiyani ham zo'r o'tadi. Tahlil qilib tashlaydi. Polning savollaring bo'lsa yoki sizning ham fikringiz bormi shaxsda aynan mana shu mazoxizmda shakllanish jarayoni, holati, nimalarga bog'liqlik qo'shimchalar qilsangiz zo'r bo'lardi. Xo'p, hozir hozir menda qo'shimcha ovoz yo'q qilib qo'yganim uchun hozir o'chirib olaydi. Men o'zimnikini o'chirib turaman. Yo'q, o'chirmay turing. Meditsinskiy tomonlama, ya'ni tibbiyot jihatidan o'z fikr mulohazalarimni aytib o'taman. Hozir hurmatli tinglovchilar, kuzatuvchilar, oho, ancha ishtirokchilar bor ekan. Shahnoza opa mavzularini eshitgan bo'lsangiz kerak. Bugungi mavzu mazoxizm va mazoxizmga parallel ravishda sadizm haqida axborot ulashdilar. Kimda mana shu mavzu bo'yicha savol uyg'ongan bo'lsa, savolni berib o'tinglar. Tibbiyot jihatidan aytib o'tardim, bugun mana shu mavzu haqida axborot beraman deganda menga buni ilk bor paydo bo'lishi qanday shakllanar ekan degan holatda Freydni nazariyasiga qo'shimcha tarzda shunday fikr uyg'ondiki, agarda e'tibor bergan bo'lsangiz, insonni dunyoga kelishi avval tabiiy tug'ruq ko'proq bo'lgan va mana shu tabiiy tug'ruqni o'zida tug'ilish jarayonining o'zini vaqt oralig'i har bitta o'sha chaqaloqni dunyoga kelishida e'tibor beradigan bo'lsak, masalan, ba'zi bir ayollar 3-4 soatda, ba'zi bir ayollar 1 kun davomida ham to'lg'oq sababli chaqaloqni dunyoga keltirish holatlari yuzaga kelgan. Va mana shu holatda chaqaloqni dunyoga kelishi birinchi ilk bor bosh tomon bilan kelishini ayollarimiz bilishadi. Va mana shu vaqtda chaqaloqni boshi onani chanoq qismida qayta-qayta kelayotgan o'sha chanoq qismini ochilish vaqtida miyada shunaqa holat ketadiki, ya'ni insonning bosh miyasida o'zgarishlar sodir bo'lishi mumkin. Shuning uchun ba'zi bir psixik jarohatlarning oqibati so'raladi, tug'ruq jarayoni qanday o'tgan, necha soat davom etgan. Sababi aynan mana shu psixologik travmalarni, jarohatlarni tub ildizi tug'ruq jarayoniga borib taqalishi hozirgi kunda ko'plab olimlar tomonidan ham tadqiqotlar orqali ma'lum bo'lib boryapti. Ya'ni embrion holatdagi ruhiy jarohatlar degan holatda bu bilan endi nimaga aytmoqchiman? Qaranglar, mana oramizda psixik buzilishlarga moyil bo'lgan yaqinlari bo'lsa yoki shunaqa tanishlari bo'lsa kuzatib ko'ring. Endogenni, egzogenni turi bo'ladi psixik kasalliklarni va mana shu mazoxizm bilan bog'liq ravishda nima uchun inson qiyin hayotga yoki qiynalishga moyil bo'ladi? Boshida olingan hammada endogen bilan egzogenni ham tushuntirib o'tib ketaylik. Endi endogen mana o'z nomi bilan ichki, ya'ni irsiy moyilga, ya'ni irsiy kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, bu endogenni holatdagi kasalliklar ajdodlar bilan bog'liq holatda qo'zg'alishi, ya'ni miyada o'sha axborotlarga nisbatan reaksiyani qo'zg'alish yuqori bo'ladi. Egzogenni tashqi muhit ta'sirida, masalan, tug'ilgandan keyin yiqilish oqibatida yoki avariya oqibatida shakllanishi mumkin bo'lgan turli xil holatdagi kasalliklar. Masalan, bo'lishi mumkin kimlardir avariyada shu miyani chayqalish kabi holatlar
aytadi ko'rsatilishini olmadingmi? Ya'ni qo'zg'alish holati kuzatiladi va mana shu qo'zg'alish 1-2 yildan keyin ham asoratlarini kuzatishi mumkin. Shuning uchun imkon qadar qandaydir shu qattiq qo'zg'algan vaqtda tekshirishdan o'tish kerak deb kattalar ham bejizga aytishmaydi. Mana shu nuqtai nazardan qarab ko'rishingiz kerak bo'ladi. Endagini holatda boyagi tug'ruq holatida bolani chano qismiga qayta va qayta kelganda e'tibor bering, onalarimiz agar kuzatgan bo'lsak, bolani bosh chanog'ida bosh miya chanog'i to'liq yopilmaydi 1 yoshgacha. Liqildoq deb aytishadi, agar xalq tilida aytadigan bo'lsak, ana o'sha joy toki 1 yoshga qadar shunaqangi miyaq yumshoq holatda bo'ladiki, hattoki miyani yurak ritmiga o'xshab urishini kuzatsangiz bo'ladi. Buni ustozlarimizdan biri Lutfulla aka Nizomiyda dars beradilar, professor. Aynan ular ham mana shu tomonni o'rgangan ekanlar, xuddi yurak kabi miya ham uradi. Ya'ni shunaqangi ritmda ishlaydi deb aytgan edilar. Bu bolaligimdan kelgan o'sha savolga javob bo'lgan. Nima uchun bu narsani sizlarga aytib o'tayotganim? Aynan mana biz bolani belash vaqtimizda beshikka yoki o'sha yurgaklagan vaqtimizda boshini juda ehtiyot qilishgan avvallari. Hozir ham qarashadi. Mana shu boshni u yoqdan bu yoqqa olib borishda chaqaloqlik paytida qo'zg'alish kuzatiladigan bo'lsa, ba'zi bir bolalarda yig'lash kabi holatlar kuzatiladi. Ya'ni tinimsiz yig'lashadi yoki bo'ladi cherepnoy davleniya bo'lib qopti. Bular o'zidan o'zi shakllanmaydi. Ya'ni miya o'zi hali bosh chanoq to'liq qotmagan holatda va uning ichidagi miya ham e'tibor bering, hali yumshoq holatda va qattiq qo'zg'alishlar yoki qattiq baqiriqlar bu miyani boyagidek ta'sirchan bo'lishiga sabab bo'lib, mazoxizmni sekin asta rivojlanishiga ilk bosqichlari ham bo'lish ehtimoli bor. Buni sizga bo'ldi mazoxizm o'chetdan ekan deb aytmayman. Bu tibbiyot jihatidan e'tiborli bo'lishimiz kerak bo'ladi. Aynan bolani 1 yosh, 3 yoshgacha bo'lgan vaqt oralig'ida tanaga bo'ladigan fiziologik tomondan tashqi ta'sirdan beriladigan ta'sirlarga e'tiborli bo'lishimiz, shovqinlarga e'tiborli bo'lishimiz sababi bola olamni idrok qilayotgan vaqtida, axborotlarni qabul qilayotgan vaqtida yuqorida aytib o'tgandek qattiq ta'sirlar ham uning butun taqdiriga ham ta'sir etish ehtimoli bor. Va bundan tashqari mazoxizmni yana rivojlanishi homiladorlik davriga ham bog'liq deb o'ylayman. Bu kuzatuvlarim natijasida sababi ona ha deb stressga moyil bo'lgan bo'lsa homiladorlik vaqtida yoki ba'zi bir masalan toksikoz holatlarida yoki yedigan mahsulotlarida ham yetarli o'sha vitaminlar miqdori yetarli bo'lmaganda aynan insonni tanasi rivojlanishida kerak bo'ladigan moddalarni yetarli emasligi, ayniqsa kalsiy, magniylar kabi elementlarni mana anemiya kasalliklari oqibatida shu temir moddasi yetishmasligidan, qon aylanish sistemasi yaxshi emasligidan boshqa kasalliklar ham rivojlanishi mumkin. Ya'ni embrion holatidagi onaning vujudidagi holat ham insonni keyinchalik taqdiriga ta'sir etish ehtimollari bo'lishi mumkin. Sababi doimiy stressni bola tashqi olam meni rad etyapti degan holatda qiynalish sifatida badan xotirasida qolib ketishi mumkin. Mana shu tomonlarini ham qo'shimcha tarzda aytib o'tardim. Bu kuzatuvlar natijasida va ko'plab ishlagan mana shu terapiyada ishtirok etgan bemorlarimizni ham kuzatamiz. Bosh, ya'ni necha yoshga kirgan, 30 yoshgami, 40 yoshgami, sekin yuqoridan ishlab kelgandan keyin insonni psixikasi shunaqangi bir yaratuvchi tomondan qudratga egaki, sekin asta embrion holatida, ya'ni badan xotirasida qolgan axborotlarni ham badan sizga mana shu nutq orqali ifodalab beradi. Endi albatta bunday insonlar o'zini ustida ishlayman deb qat'iyat bilan kirgan bemorlarda kuzatiladi. Shuning uchun mana Shahnoza opa juda ham yaxshi mavzuni boshlabdilar. Mazoxizmni yashirin turida mana bugun aytib o'tdilar, jismoniy, psixologik tomonlama turlarini imkon qadar o'zingizda mana shu parametrlar kuzatilayotgan bo'lsa, terapiya olishni tavsiya etaman. Sababi terapiya olayotgan vaqtingizda o'sha og'riq kechinmalarda bostirilgan emotsiya hislaringizni anglaysiz va xayolingizga kelayotgan avtomatik fikrlarni tahlil qilishni boshlaysiz va o'zingizni o'zingiz isloh qilishingiz yanada osonlashadi degan umiddaman.
Qo'shimcha axborotlar mana shulardan iborat edi. Rahmat Shahnoza opa. Taklif uchun. Savollar bo'lsa berishingiz mumkin. Rostdan ham mazoxizm insonda aynan instinktiv, ya'ni bu narsa palonchi mazoxizm, pistonchi mazoxizm emas ekan degan narsa bilan ayta olmaymiz. Даже hammada bor insonda tobiylik, o'shaning uchun ham din bor. Din bo'lmagan joylarda ideallashtirish bor. Aynan misol uchun din yo'q joyda tobiylikka qaysidir shaxsni qo'yib olishadi va unga sig'inish darajasiga boradi. Endi baribir o'zim din tarixidan dars berganman. İlk ibtidoiy jamoa davrida yo'q o'sha insonlarni tobiyligini ko'rish mumkin. Qayerdan ko'rasiz? Unda totemlarga, qanaqadir hayvonlarga sig'inish, qanaqadir tashqi kuchlarga sig'inish holatlarida insonda bu tobiyalik holati instinktiv bor. Lekin bu instinktiv bor ekan, mayli mazohizmda mazza qilib yashayveramiz desa, insonda hayoti Alloh berilgan chiroyli hayotini yashash o'rniga munosabatlarga tobi, nimalargadir tobi, psixologik kasalliklar bilan o'tib ketishi mumkin. Hatto hayotini oxiriga borib biladiganlar ham bor, bilmaydiganlar ham bor. Shunchaki o'tib ketib qolganini. Demak, buni sog'lom holatga, aynan mazoxizmni sog'lom holatga o'tkazish kerak bo'lar ekan xullas. Endi tobiylik bor demoqchiman, faqat ongli, ongsiz ravishdagi tobiylik bor. A siz anglaganingizdagi ongli tobiyligingiz Allohga, yaratuvchiga bo'ladi. A ongsiz ravishdagi tobiyligingiz munosabatlarga, insonlarga, qanaqadir buyumlarga, pulga, qanaqadir ehtiyojlaringiz bilan qolish ehtimoli bor. Shahnoza opa, shu o'rinda yana bir qo'shimcha tarzda aytsam maylimi? Mana ijtimoiy tarmoqlarga bo'lgan tobiylikni ham kuzatsak bo'ladi. Masalan, Instagramga yoki boshqa bir ijtimoiy tarmoqga ulangan vaqtingizda qayta va qayta o'sha videoroliklarni sizga jalb etib o'ziga tortishini orqali 3 soat vaqtingiz, 4 soat vaqtingiz o'tib ketganini ham bilmaysiz. Mana shuni o'zida ham agar yaxshilab qaraydigan bo'lsak, o'sha qisqa videoroliklar orqali ham jalb etish oqibatida qitiqlash, ya'ni miyani o'sha dopamin gormoni ishlab chiqarishga yordam beradigan neyronlarga shunaqa ta'sir etadiki, vaqtingiz 6 soatlab, ba'zida yarim kun vaqtingiz o'tib ketganini bilmaysiz. Mana shuni o'zida ham tobiylikni darajasini kuzatsak bo'ladi. Hatto mana ko'chada ketayotgan vaqtda ham va yana bitta tomoni o'sha buyum deb aytib o'tdingiz, telefonini olib qo'ysangiz, miyada boyagidek bitta telefonni yo'qotib qo'ygandagi holatni ko'rsangiz, uni psixikasida qanaqa jarayonlar ketayotganini bir ikki kun, ana borsa bir kun yoki yarim kun telefonni ishlatmagan holatda ham tashxis qo'ysa bo'ladi, ya'ni diagnostika qilsa bo'ladi. Juda ham hozirgi kunda mana shu ijtimoiy tarmoq orqali insonning psixikasiga ta'sir etuvchi videoroliklar ham, hattoki turli xil qisqa shakldagi video shakldagi axborotlar insonni psixikasiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir etuvchi omillardan biri hisoblanadi. Mana shularga ham ana tinglovchilar bor ekan, e'tiborli bo'ling. 3 soat vaqtingiz o'tdi, ana 4 soat vaqtingiz o'tdi, nimaga sarflandi shu vaqtingiz? Siz o'zingiz uchun qoniqarlimi? Agarda masalan vaqtim o'tib ketdi deb turib, ichingizda ziddiyat paydo bo'ladigan bo'lsa, albatta bular yig'ilib yuqorida aytib o'tilgan mazoxizmni oqibatida shakllanadigan boshqa kasallikni yuzaga keltirish ehtimoli bo'lishi mumkin. Mazoxistik nevroz desak ham bo'laveradi. Ha. To'g'ri aytasiz. Nevroz holatiga keladi. Savol bersak bo'ladimi? Albatta. Assalomu alaykum, xayrli kech, Shahnozaxon sizga ham shoshilib. Rost kech qolib kirdim. Shaxsda qiz tushuntirgan vaqtlardagi narsaga savol bermoqchi edim. Embrion davridan boshlab dedilar-ku. Unda masalan kutilmagan farzandlar, plan qilinmagan farzandlar, abort qildirmoqchi bo'lib fikrdan qaytirgan farzandlarga qanaqa qalari bo'ladi hayotining qasda ta'sirlari?
Hayotda ta'siri. Shaxsa men o'zim javob bersam maylimi? Bo'ladi, bo'ladi. Keyin qo'shimcha qilib yuborasiz. Qarang endi. Aynan kutilmagan farzand, neplanovi bo'lganlarda, plansiz bo'lganlarda onani munosabati muhim rol o'ynaydi. Ya'ni oldirgani, yo oldirmoqchi bo'lib bolnitsaga borgani emasda ko'proq onani bolaga munosabati ko'proq rol o'ynaydi. Aytaylik, ona bolasini oldirmoqchi bo'ldi, bolnitsaga bordi va fikridan qaytib ortga qaytib keldi. Bola tug'ildi, onada nima kechadi? Yo aybdorlik hissi natijasida haddan ortiq g'amxo'rlik qilishi mumkin. Yoki o'sha aynan oldirib tashlash istagi tug'ildi, kerakmaslik hissi bilan bolani o'zidan itarishi mumkin. Aynan mana shu o'zidan itarish ham, haddan ortiq g'amxo'rlik qilish ham unda mazoxizmni shakllanishiga sabab bo'lish ehtimoli bor. Ya'ni aktivlashishiga. Onani munosabati bitta muhim rol o'ynaydi bolani hayotida. Bolani ongida anaqa xotira saqlab qolish qolib ketmaydi bu narsalarda. O'zim ochiqcha berayman mana shu yerda hozir o'zimda bo'lgan voqeani aytib beray. O'tgan yili may oyida 4-chi farzandimga farzandli bo'lganmanda. U men uchun istalmagan farzand bo'lmagan. Yana farzandli bo'lishni istaganim uchun to'g'ri, aynan shu vaqtda demaganimda ham bo'yimda bo'lib qolganda birinchi vikidish bo'ldi kichkinaroq srokda. Keyin demak, menda qanaqadir anaqa bor, kasal nima narshina bor, ichimda vikidishlar bo'lmasdi. Bir yaxshilab davolanib, keyin farzandli bo'laman agar yoshim katta bo'lib qolmasa deb, chunki 37 yosh